Assalomu alaykum barchaga, akalar. Navbatdagi tarozimiz Andijon viloyati Baliqchi. Ichiga navbatdagi tarozimiz olib kelib o'rnatyapmiz, akalar. Mana, xudo xohlasa, o'rnatish jarayonlari boshlandi. Akalar, bu tarozimiz 3 metrga 6 metr. Og'irlik ko'tarishi 50 tonna. Kimda kim shunaqa sifatli tarozilar, mol tarozi, qo'y tarozi, avtomobil tarozi, fura tarozilar, 1 tonnadan 100 tonnagacha tarozilarni yetkazib beramiz cheklanmagan miqdorda. Quyidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli narxlarda qilib garantiyalarni yetkazib beramiz, akalar. Bu tarozilarimiz hammasi sifatli Eron duxtavrlaridan bo'ladi, tepalari 8 лист dan, 5 yil garantiyasi bor, akalar. Xudo xohlasa, mana shu joyga o'rnatamiz, akalar. Katta yo'lni bo'yiga akamiz силос tortganini o'rnatyapti. Xudo xohlasa, barakasini bersin. Barchanglarga rahmat.